Mana bu bizning bugungi kunimizdagi biz chekib tashlashga tegishli, qarshi turishga tegishli, dushman tutilsaqmi, chekib tashlashga tegishli eng cho'ng butlarning birisi. Demak, Allohning va Allohning payg'ambarlarining ko'rsatmalarini aqlimdan o'tmadi deb qabul qilmaslik. Bir odamman Allohni yaxshi ko'raman, Allohning roziligini xohlashaman deydi ekan, agar u gapida rasul bo'lsa, uning uchun badal to'laydi, voz kechadi. İbrahim aleyhisselamның qissasi Qur'on Karimda Musa aleyhisselamның qissasidan qasıla eng ko'p o'rin egallagan. Shundaqla payg'ambarimiz Muhammad aleyhisselamga Makka davridan tortib toki Madina davrigacha tushgan nozil bo'lgan keng ko'lamli qissa. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambarimiz Muhammad aleyhisselamga va bizga qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrohima vallazina amanu ma'a. Ey Muhammad aleyhisselam va uning ummati sizlar uchun Ibrohim va Ibrohimga ergashgan kishilarda sizlar ulgu elishga tegishli nihoyat go'zal ulgu va namunlar bor deydi. Bunda qolsa bu İbrahim aleyhisselamning qissasida biz erishga tegishli ulgular va namunlar qaysi? İbrahim aleyhisselam Abul Anbiya, payg'ambarlarning otasi, Halilullah, Allohning do'sti, qanitan lillah, Allohga shartsiz itoat qiluvchi ummah, ya'ni yolg'iz bo'lsa-mu bir ummat deb sifatlangan eng ulug' payg'ambarlarning birisi. İbrahim aleyhisselamni bu o'ringa ko'targan bir qancha omillar bor. Biz bugungi darsimizda bu omillarning hammasi bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Ko'pchiligimizning bilgandek İbrahim aleyhisselam bir dindor, to'g'ri yo'lda mangan oila dunyoga kelgan emas. İbrahim aleyhisselam shu jamiyatdagi ozg'unlikning manbasi bo'lgan but yasab sotadigan butparast oilada dunyoga kelgan. Ya'ni İbrahim aleyhisselam bu dunyoga ko'zini ochgan vaqtida butning orasida ko'zini ochgan. Ammo İbrahim aleyhisselam cho'ngilib aqli yetilgandan keyin atrofidagi ishlarga kishilar shunday qilib o'tibdi-ku, dadammi shunday yashab o'tibdi-ku deb muomala qilmasdan, dadamning ibodat qilg'ini, kishilarning qo'lishib mengayotgani to'g'rimi, xatomi deb har birini o'zining aql algikidan o'tkazib bu bo'yicha muomala qilgan. Hargizmi jamiyatning iqishiga ergishib, kishilar nimani cho'ng bilgan bo'lsa, kishilar nimaning atrofiga o'lashgan bo'lsa, uning keynidan qo'g'ilishib yashamagan. Amaliyotda jamiyatning iqimiga ergishib, kishilar nimaning atrofiga to'plashgan bo'lsa, shuning atrofiga to'plashib, kishilar nimaning keynidan qo'lgan bo'lsa, shuning keynidan qo'llab yashash oson. İbrahim aleyhisselamga nisbatan texim oson. Chunki dadasi eng cho'ng butparast, shundaqla but yasab sotadigan kishi. Unda bo'lgan ekan, İbrahim aleyhisselamga nisbatan u jamiyatda avj olgan butparastlikning keynidan mengish intayin oson, jafosiz yo'l edi. Lekin İbrahim aleyhisselam bu yo'lga mangmadi. Aqlidan o'tmagan ishlarda xalqiga dadasiga savol qo'ydi. Javob bermasa, uning uchun to'g'ri javob izladi. To'g'ri javobni topmaguncha u xato yo'lda mangmadi. Masalan, İbrahim aleyhisselam aqli yetilgandan keyin dadasining but yasayotganligi, xalqining bo'lsa butni cho'ng bo'lib but ibodat qilayotganligini ko'rdi. İbrahim aleyhisselam buning qarta dadasiga va xalqiga savol qo'ydi. Hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Sizlar ibodat qilayotgan bu but sizlar duo qilsanglar anglamdi. Sizlarga biror foyda yoki ziyon yetkazalamdi degan bu aqliy savollarni qo'ydi. Dadasiga ya abati lima ta'budu ma la yasma'u va la yubsiru va la yughni 'anka shay'a. Ey dadaka, nima uchun ko'maydigan, anglamaydigan, sizni bir narsadan behojat qilolmaydigan bu jonsiz haykalga bu butga ibodat qilasiz deb bu aqli savolni dadasiga tashladi. Dadasi va xalqining birdek javobi bo'lsa, bal vajadna aba'ana kazalika yaf'alun. Bizning ota-bobolarimiz mushundaq qilib davomlashib kelibdi ekan, biz shularga ergishib mushundaq davom qildik degan bu qarg'ularchi taqlid bilan javoblarni berdi. Ammo bu qarg'ularchi javob İbrahim aleyhisselamni qanoatlantirmadi. İbrahim aleyhisselam haqiqat yo'lini izlashga boshladi. Bizni kim yaratgan? Biz nerdan kelgan? O'lgandan keyin nega baramiz? Bu kishilar cho'ng bilayotgan, ibodat qilayotgan but bizga foyda ziyon yetkazalamdi. Bular rost ilohmi? Bu haqda o'ylandi. Chunki İbrahim aleyhisselam dadasining va xalqining cho'ng bilayotgan va ibodat qilayotgan u dinini to'g'ri din deb qaramadi. Bu sababli İbrahim aleyhisselam dadasi bilan bir qancha qatim jidallashib qoldi. Dadasi İbrahim aleyhisselamga tahdid soldi. Xalqimi İbrahim aleyhisselamni bizning dinimizni buzmoqchi, xato bir gaplarni ko'tarib chiqib bizning dinimizga ziyonkashlik qilmoqchi degan tuhmatlar bilan İbrahim aleyhisselamni yomon ko'rishga boshladi. İbrahim aleyhisselam bo'lsa nihoyat muloyimlik bilan, aqliy yo'llar bilan ularning qilayotgan ibodatlarining, mangan yo'lining, cho'ng bilayotgan narsaning to'g'ri emasligini yuritishga tirishdi. Masalan, İbrahim aleyhisselamning dadasi va butun xalqi nihoyat cho'ng bir faoliyat uchun birga ketdi. İbrahim aleyhisselam bu fursatdan foydalanib, ularning butxonasiga kirib, butlarning hammasini palto bilan chiqib, u paltini uning ichidagi cho'ng bir butning bo'yniga otib qo'ydi. Kishilar faoliyatini tugatib qaytib kelgandan keyin butxonasining ichidagi butlarning hammasining chiqilganligini ko'rdi va faqat bir butning saqqalganligi
u butning bo'yniga bir tal paltining esib qo'yganligini ko'radi. Buni kim qildi deb izlashga boshlaydi. Oxiri ular bu ishni Ibrohim alayhissalomning qilganligini biladi-da, fatayyadkuruhum yuqalu lahu Ibrohim. Buni Ibrohim degan heliqi baliq qilibdi deydi. Ya'ni ular Ibrohim alayhissalomni bir bala deb sifatlaydi. Alloh taolo bo'lsa Ibrohim alayhissalomning jamiyatga singib qarg'ulachi ergishib minib ketmay, xatoni xato, to'g'rini to'g'ri deyishdan iborat bu dodillikqa tufayli Ibrohim alayhissalomni in Ibrohim kana umma, Ibrohim bir ummat deb sifatladi. Ya'ni o'zi yolg'iz bo'lsa-mu bir ummatga barobar deb sifatladi. Ammo u mushriklarning nazarida bo'lsa, u fata, ya'ni bir bala deb sifatlandi. Demak, kishilarning nazaridagi bala Allohning nazarida bo'lsa bir ummat bo'ldi. Şuna biz kişilerin bizni nim deyişiga parvo qilmaylik. Allohning bizni nim deyishi bu eng muhim. Balkim biz kishilarning nazarida oddiy behuda ishlarni qilayotgan odam bo'lishimiz mumkin, ammo Allohning nazarida eng ulug' ishni qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Muhimi bizning ko'zlaydiganimiz bo'lsa, Allohning bizni nim deb atishi. Allohning nazaridagi bizning o'rnimiz. Ular Ibrohim alayhissalomni darhol tutib akiradi va Ibrohim alayhissalomdan: "Ey Ibrohim, bu ishlarni sen qildingmi?" deb so'raydi. İbrahim aleyhisselam bo'lsa, ularga aqliy yo'llar bilan ularning mangan yo'lining xato ekanligini tuntib qo'yish yusidan buni ma'u cho'ng but qildi deb paltini bo'yniga esib qo'ygan cho'ng butni ko'rsatdi. Ular bo'lsa, bu jonsiz but qandoqmi bularni chaqalsin deydi. İbrahim aleyhisselam, sizlar bu jonsiz butning bu butlarni chiqishiga ishonmaysizlar-yu, uning sizlarga qandoqmi foyda ziyon yetkazadiganligiga ishonaysizlar deb ularning aqlini chekishga tirishadi. Lekin nodon johil xalq İbrahim aleyhisselamni o'ziga dushman deb qarab, shu davrdagi eng cho'ng podshohga arz qiladi. Shu davrdagi eng cho'ng podshoh, zaminning hammasiga hukmronlik qilgan Namrud İbrahim aleyhisselamning gapini anglagandan keyin bu bizga tahdid elib keladi deb qarab uni o'ldirib o'tish buyrug'i tushirdi. O'ylab baqadigan bo'lsak, bu vaqtda İbrahim alayhissalom faqat yolg'iz edi. Lekin u vaqtdagi butun dunyoga hukmronlik qilgan Namrud İbrahim alayhissalomni o'ziga tahdid deb qaradi. Mana bu shunda xato yo'ldagilar, zolimlar, kofirlar, to'g'ri yo'ldagi kishilardan oz bo'lsa-mu ularni tahdid his qiladi, ulardan qo'rqadi. U ozg'ina kishilarning hamon bir kuni zulm bilan to'lgan taxtini vayron qildiganligini obdan biladi. Shuning uchun Namrud İbrahimni cho'qib o'ldirib o'tishimiz kerak deb buyruq tushirdi. O'ylab baqadigan bo'lsak, İbrahim alayhissalom shu jamiyatning iqishiga ergishib, kishilarga o'xshash butga ibodat qilib yashagan bo'lsa-da, u but yasaydigan, butning markazi bo'lgan oila dunyoga kelgachga hurmatga sazovar, hech kimdan aziyat ko'rmay, hech kimga yomon bo'lmay yashagan bo'ladi. Lekin İbrahim alayhissalom o'lim deb bir narsa bor. Biz inson ekanmiz, aqlimizni ishlatishimiz kerak. To'g'rini to'g'ri, xatoni xato deyishimiz kerak. Yolg'iz qolsakmi, badal to'lasakmi, kishilarga aski bo'lsakmi, haqiqat ustida mustahkam turishimiz kerak degan bu xil maydoni bilan Allohning nazarida ummat bo'ldi. Biz bu jamiyatimiz qarab baqadigan bo'lsak, bizning jamiyatimizda kishilar atrofiga to'plashib olgan, kishilar keyinni qo'g'lab ketayotgan bir but bor. U but İbrahim alayhissalomning davridagi o'xshash haykal bo'lmasligi mumkin. Ammo bugungi kunimizdagi but bo'lsa, har bir insonning o'zi chaqlab ish qilishi, havo havisiga, o'zining xohishiga ergishishi, Allohning ko'rsatmasini o'zining xohishining ostida qo'yishi, dunyolikni dinning oldida qo'yishi, mushu dunyoni cho'ng bilib ketib, oxiratni unutishidan iborat bu butqa mana butun kishilar qarab ketyotadi. Hammamizning maqsadi mushu dunyoda cho'ngish, mushu dunyoda pul tepish, mushu dunyoni gullantirish. Oxiratni bo'lsa unutib ketyapmiz. Shuning uchun mayli o'zimiz bir ishlarni qaror qilganda bo'lsin, tijoratlarimizda bo'lsin, bolalarimizni tarbiyalashda bo'lsin, hamma ishlarda oxiratni ikkinchi o'ringa qo'yib, mushu dunyoni qo'g'lishib ketyapmiz. Dunyoni birinchi o'ringa qo'yyapmiz. Mana bu bizning bugungi kunimizdagi biz chekib tashlashga tegishli, qarshi turishga tegishli İbrahim alayhissalomga o'xshash yolg'iz qolsakmi, kishilar tarafidan chetga qilsakmi, dushman tutilsakmi, chekib tashlashga tegishli eng cho'ng butlarning birisi. Ya'ni dunyo parastlashib ketish, oxiratni unutish. Biz İbrahim alayhissalomga o'xshash bütün kishilar dunyo qo'g'lishib ketayotgan vaqtida biz har bir ishimizda dinimizni, Allohning roziligini birinchi o'ringa qo'yib yashay olgan vaqtimizda, garchi biz yolg'iz qolsakmi, Allohning nazarida bir ummatga barobar bo'lamiz. Shunga aslo va aslo o'zimizni yolg'iz, ojiz his qilmaylik. Biz Allohning nazarida ummah, ya'ni bir ummatga teng kelamiz. Mana bu bizning İbrahim alayhissalomdan ulgu oladigan birinchi tarafimiz. Zolim kofirlar ana shundoq oz bo'lsa-mu, hatto yolg'iz bo'lsa-mu, haqiqiy iymonli kishilarni o'ziga tahdid hisoblaydi. Soni ko'p bo'lsa-mu, ig'izli musulmon, ichi bo'sh bundaq musulmonlarni aslo va aslo o'ziga tahdid hisoblamaydi. Aksiya musulmonlarning hammasini ana shundoq teshida musulmon, ichida iymoni ojiz va yoki iymoni yo'q, quruq mana shundoq musulmon qilishga tirishadi. İbrahim alayhissalom la ilaha illalloh, Allohdan boshqa iloh yo'q degan bu shahodat kalimasiga haqiqiy iymon aytib, uning ostini to'ldirganligi uchun yolg'iz bo'lsa-mu, shu davrdagi dunyoga hukmronlik qilgan Namrudga tahdid bo'ladi. Shu sababdan Namrud İbrahim alayhissalomni noit vahshiylarcha o'ldirishni planlaydi. Ya'ni Namrud noit g'oyat zo'r miqdorda o'tin
toplashga buyurdi. Askarlar g'oyat zo'r miqdorda o'tin to'playdi. Ondan keyin uni o't yoqadi. O'tinga tutishib, yuqori pallaga o'rlagan vaqtida askarlar İbrahim alayhissalomni Alloh bir deganligi uchun chiroq qo'lishib ketayotgan bu hammasi botil narsa, xato yo'lga menyapsizlar deganligi uchun İbrahim alayhissalomni o'tning o'ttirisiga etish uchun manchanoq o'ltirg'izdi. Oldida kuyayotgan o't İbrahim alayhissalom la ilaha illalloh deganligi uchun u dahshatli o'tga tushish oldida turibdi. İbrahim alayhissalom bo'lsa, o'tga kiradigan ish bo'lsa-mu, Allohga shirk qo'shmayman, butga ibodat qilmayman, xatoni xato, to'g'rini to'g'ri deyman degan bu e'tiqod bilan, bu iroda bilan nihoyat mustahkam turibdi. Mana bu bizning İbrahim alayhissalomdan ulgu oladigan ikkinchi nuqta. Ya'ni bizning to'laydigan bedelimiz ana shunday o't bo'lsa-mu, aslo va aslo iymonimizni tarvimaslik, zolimlarga bo'y egmaslik. Agar İbrahim alayhissalom shu vaqtda bo'ldi sizlarning qilganinglar to'g'ri degan bo'lsa-da, u xil tahdidlarga duch kelmaydi. Amma Alloh taolo o'ziga ishongan, o'ziga butunlay o'zini topshirgan İbrahim alayhissalomni u o'tga tashlab qo'yami? Ana shunda xatarlik paytda Jibril alayhissalom İbrahim alayhissalomning qishig'iga keladi va uningga "Ey İbrahim, bir hojiting bormi?" deb so'raydi. İbrahim alayhissalom ana shunda dahshatlik va qo'rqinchli paytdimi o'zining tavhidini hech qanday shirk qo'shmasdan noit pokiz tutdi-da Jibril alayhissalomga "Sana hech qanday hojitim yo'q. Ammo Allohga desang, Alloh menga kifoya. Hasbunallohu va ni'mal vakil. Alloh menga yetadi. Allah nait yaxshi vakil bo'lguchi, nait yaxshi muhofazat qilguchi" deb o'zini Allohga butunlay topshirdi. Bu vaqtda Alloh taolo o'tga buyruq qilib, "Ya narukuni barda va salama." Ey o't, sovuq va salomat bo'lib ba deydi. Askarlar İbrahim alayhissalomni manchanoqdan o'tning o'ttirisiga otadi. İbrahim alayhissalom uçup o'tning o'ttirisiga tushdi. Sirtdan qaraganlar İbrahim kuyib nait azoblanyotdi, kulga aylanib ketdi deb qaraydi. İbrahim alayhissalom bo'lsa, u lavildab kuyayotgan o'tning ichida sovuqdan to'ngdi. Agar Alloh taolo o'tga "Kuni barda va salama", ya'ni salomat qilgan holda sovuq bo'l deb salomat degan so'zni qo'shmagan bo'lsa-da, İbrahim alayhissalom bu o'tning ichida sovuqdan muzlab qolgan bo'ladi deydi. Kishilar İbrahim alayhissalomning oqibatini intizor bilan kutdi. O't o'chidi. İbrahim alayhissalom bo'lsa, o'tning ichida kiyimini ko'ymagan holda nayt xotirjam turdi. Mana bu shunda Allohning mo'jizasini ko'rgandan keyin bu nadan xalq İbrahim sehr ishlatdi degan bahonalar bilan İbrahim alayhissalomning payg'ambarligiga ishonmaydi, Allohga ishonmaydi. Yana butga ibodat qilishni davom qiladi. Amaliyotda biz atrofimizga qarab boqadigan bo'lsak, atrofimizda ana shunday mo'jizalar intayin ko'p yuz beradi. Agar biz aql ko'zimiz bilan qaraydigan bo'lsak, biz birdan turishga chidayolmaydigan u oftobda, u quyoshning issiqida yap-yeshil giyohlarning qad ko'tarib turganligimi İbrahim alayhissalomning mo'jizasiga o'xshab ketadigan bir mo'jiza. Chunki Alloh taolo biz birdan turolmaydigan u pishg'irim issiqda u yeshil giyohlarni ana shunday o'zining mo'jizasi bilan, o'zining qudrati bilan ko'ydamay, quritmay yeshilligini saqlab qoladi. Agar Alloh taolo u giyohlarga hayotlik bermasa, suv orqali u giyohlarni qo'g'dimasa, biz birdan turolmaydigan u issiqda u yeshil giyohlar aslo va aslo turolmaydi, qurib ketadi. Undan boshqa biz atrofimizga aql ko'zimiz bilan qaraydigan bo'lsak, buningga o'xshash mo'jizalardan 100 minglarni ko'ra olamiz, lekin biz ko'gil unmaymiz. Xuddi İbrahim alayhissalomning mo'jizasini ko'gil unmagan nadan xalqqa o'xshash bizmi ko'gil unmaymiz, bexud yashaymiz. İbrahim alayhissalom o'tdan saq salomat qutulgandan keyin podshoh Namrud İbrahim alayhissalomni oldiga chaqirdi va uningdan Robbing haqida so'zlagan deydi. İbrahim alayhissalom bo'lsa, Allohni uningga tunishtirdi. Menga hayotlik bergan, ya'ni mushu dunyoga kelishimga sabab bo'lgan va men o'lgandan keyin uning qishig'i boradigan zot mening Robbim. O bütün kainatni yaratgan, seni mi yaratgan, yani bütün canlıklara hayatlık bergen ve onu öldürüdüğün zat deb Allah subhanahu wa ta'ala'nı tunuşturdu. Lekin Namrud özünün çoğunçuluğundan düşküsü kelmey, "Men bu kişilerge hayatlık bereleymen" deb ölümge hüküm kılıngan iki kişini aldığı keltirdi. Ve onun birini derhal öldürüp etinler deydi. Yana birini bolsa onu kuyup etinler deydi. Ve İbrahim aleyhisselam'a "Qara, men bu birisiga hayatlık berdim, birisini öldürdüm o. Mening iloh bilan qanday farqim bor" deydi. İbrahim aleyhisselam Namrudga "İnnallaha ya'ti bish-shamsi minal mashriq fa'ti biha minal maghrib." Quyoshni sharqdan chiqarib g'arbga patqizg'uni Allah. Unda sen o'zingni iloh desang, u quyoshni dal aksi bo'yicha g'arbdan chiqarib sharqqa patirib baq deydi. Fabuhitellezi kafar. O Namrud podshoh gap topolmay mat bo'ladi. Lekin Namrud ana shundaq mo'jizalarni ko'rib turibmi, İbrahim alayhissalomning aqli savollarini anglab turibmi, yana iymon etmaydi. Alloh taolo o'zini eng kuchli chaqlagan, hatto o'ziga ilohlik da'vosini qilgan bu Namrudni uning naqadar ojiz ekanligi, Allohning qudrati oldida uning qudratining, uning kuchining hech narsa emas ekanligini bildirib qo'yish yo'sidan uni nayt ojiz sabab bilan halok qiladi. Ya'ni Namrud kufrligida ching turgandan keyin Alloh taolo Namrudga
nait kichik bo'lgan pasha chivinlarni avatadi. Ya'ni pasha chivin opitini yog'dirib o'tadi. U g'oyat zo'r miqdordagi pasha chivinlar Babil davlatiga hujum qilib, Namrudning saroylarining hammasiga kiradi. Namrud bu ofatni anglagandan keyin qasrning ichiga bekinib oladi. Lekin shundaqdimi Allohning qudrati bilan bir tal pasha uning burnining ichiga kirib, mingisini yeb, u o'zini o'zi urib, ana shunda qiynalib, ojizlarcha halok bo'ladi. Demek bu dünyada zalimlarning kuchlanib ketishi bu dünya tarixidagi yangish emas. Tarixda ana shu Babil davlatining podshohi Namrudga o'xshash nihoyat kuchli podshohlar o'tgan. Lekin ular kufrlikda haddidan eshib, zulmni chekidan eshgan vaqtida Alloh taolo ularning ojizligini his qildirish uchun, Allohning qudratini ko'rsatish uchun ana shunday ojiz sabablar bilan ularni halok qilgan. Shuning uchun zalim kofirlarning kuchlanib ketgan qarab aslo va aslo umidsizlikka tushmasligimiz kerak. Biz o'zimiz nima ish qildik? O'zimiz kimning sepida, kimning keyini qo'llab ketyapmiz? Islomga haqiqiy yepishib ketyapmiz? Buningga diqqat qilishimiz kerakki, bu zalimlar kuchlanib ketdi. Uni qanday yo'qotamiz deb aslo o'zimizga besim qilmasligimiz kerak. Muhim bo'lgani biz qo'limizdan keladigan ishni qildikmi? Zalimlarni halok qilish Allah'ın işi. Allah'a asan. Mesela muşiqini yüz bergen bir virus. Ana şu küçük dövletlerini qanchalik sarosibga selbatdi, qanchalik bearam qilibdi, qanchalik vayronliklarni keltirdi. Demek biz loyiq bo'lsak, biz qo'limizdan keladigan ishni qilsak, agar Alloh zalimlarni halok qilishni iroda qilsa, ko'zlanma ko'gili bo'lmaydigan ana shunda kichik narsalar bilan zalimlarni halok qilib o'tadi. Ularning yasagan tankelari, dronuklari, u atom bombalari ishlamaydi. Muhim bo'lgani biz İbrahim alayhissalomga o'xshash inna bura'u minkum ve mimma ta'budun min dunillah. Ey dünya kafirleri, ey zalimlar, biz sizlar cho'ng bilib ketayotgan o dünya parastlikdan, o dünya qo'g'ilishdan biz adajuda. Bizning qo'g'ilishadiganimiz Allohning roziligi, oxirat hayotidagi jannat. Sizlar ana shunda dunyoni birinchi o'ringa qo'yib yashanglar. Biz undaq yashamaymiz. Sizlar modda qo'g'ilishib yashanglar. Biz ma'naviyat qo'g'ilishib yashaymiz. Bizning nazarimizda harom 100dan halal bir afzal deb hozirgi dunyo parastlik qarshi maydonimiz aniq araya olsak, Allohning roziligini birinchi o'ringa qo'yib jannatni ko'zlab yashaya olsak, shundaqla İbrahim alayhissalomga o'xshash e'tiqodimizga hech qanday shirk qo'shmasdan hasbunalloh bizga Alloh yetadi, Alloh nihoyat yaxshi vakil deyalsak, biz ana shu vaqtda İbrahim alayhissalomdan Qur'onda ishorat qilingan haqiqiy ulguni olgan bo'lamiz. Yolg'iz bo'lsakmi, Allohning nazarida bir ummat bo'lamiz. Ammo kofirlar qanchalik mo'jizalarni ko'rib ketsin, o mo'jizaning keyindagi Allohning qudratini ko'rolmaydi. Chunki Alloh taolo o'zining mo'jizasini bir perda bilan qiladi. Masalan, Namrudni o'zi bevosita halok qilmasdan pasha orqali halok qildi. İbrahim alayhissalomni o'tni ko'ydirmadi. O mo'jizaning keyindagi Allohning qudratini ko'rib iymon etish aql egilarlar qilalaydigan ish. Ammo İbrahim alayhissalomning nadan xalqi ana shundaq bir qancha uchuq mo'jizalarni ko'rgandan keyinmi yana İbrahim alayhissalomga iymon etmaydi. Uni bir tabiiy ofat deb qaraydi. Butni cho'ng bilib meng'averadi. İbrahim alayhissalomga faqat ayoli va jiyan o'g'li Lut'la iman etib ergishdi. Yani o vaqtda yer sharida Allohga haqiqiy sab tavhid bilan iman etgan faqat shu 3 kishilar bor edi. Demak, zamindagi ko'p sonli kishilarning kufr taraf qarab manganligi asla va asla bizni umidsizlantirmaslik kerak. Hozir jamiyatimizda 2 milliardga yaqin musulmon bor. Ya'ni shundoq turib o'zimizni xatoda kesib qolamiz. Sonning ko'p yoki oz bo'lishi haqiqatan hech narsani o'zgartmaydi. Ana shu İbrahim alayhissalom to'g'ri yo'lda edi, ammo ularning soni ziminda faqat 3 nafar edi. İbrahim alayhissalom soni az bo'lsa o'zining iymonida asla va asla tervinmedi. Ve İbrahim alayhissalom Allohning buyrug'i bilan o'zining tug'ilib o'sib cho'ng bo'lgan yurtini tashlab, ayoli va jiyan o'g'li Lut alayhissalomni elib Falastin qarab yo'lga chiqdi. Demak, iymon yo'li mana shunday bizni ba'zida yurtimizni tashlashga majbur qiladi. İbrahim alayhissalom ayoli va jiyan o'g'li Lut alayhissalomni agashtirib, Falastinga mingash yo'lida Misrdan o'tadi va Misrda ozroq turib qoladi. U yerda turish jarayonida Hajar ismli bir ayoldan o'ylanadi. O Hajarmi Allohga iymon aytadi. Shunday qilib musulmonlarning soni 4 ga yetadi. İbrahim alayhissalom ikki ayoli va jiyan o'g'li bilan Falastin kelib yerleşdi ve Allohning buyrug'i bilan shu yerda uzun yil yashaydi. İbrahim alayhissalom 80 yoshga yaqinlashgan bo'lsa-mu, farzand yuzi ko'rilmagan edi. Demak, bir kishining farzand yuzi ko'ranmasligi va yoki farzand ko'rishining kechikib ketishi asla va asla Allohning u odamni yaxshi ko'rmaganligi emas. Balki Alloh o'zi biladigan hikmatlar uchun farzand bermaydi va yoki kechiktiradi. İbrahim alayhissalom 80 yoshgacha farzand yuzi ko'ranmagan bo'lsa-mu, ammo Allohdan umidini uzmaydi. Davomli Alloh taoladan Robbi habli minas solihin, ey Alloh, menga bir solih farzand ato qilgin deb duasını üzmey qiladi. Çünkü İbrahim alayhissalomning farzand yuzi ko'rishi dunyodagi eng cho'ng orzularining birisi edi. Alloh taolo insonni ba'zida ana shunday orzusi orqali imtihon qiladi. Alloh taolo İbrahim alayhissalomga fabashsharnahu bi gulamin halim, sana nihoyat muloyim bir bola bilan bishorat beramiz deb unga bir farzand ato qiladi. İbrahim alayhissalom dunyodagi eng cho'ng orzusi bo'lgan o farzandni ko'rdi. İbrahim alayhissalom u o'g'liga Ismoil degan ismni qo'ydi.
O'ylab bakın. 80 yaşqıçılık farzand yüzü köymey. Farzand azlab, ondan keyin farzand yüzü köydi. Bu vaqtdagi hissiyatni biz tasavvur qilmasligimiz mumkin. İbrahim alayhissalom uzun yil Allohdan so'rab, oxiri u arzusiga yetgan vaqtida Alloh taolo İbrahim alayhissalomni ana shu 4 ko'z bilan kutib yetgan arzusi bilan imtihon qiladi. Ya'ni Alloh taolo İbrahim alayhissalomga vahiy qilib, o'g'ling Ismoil bilan onasi Hajarni o'zingdan yiroq bo'lgan Makkaga olib qo'y deb buyruq qiladi. 80 yoshga kirib, arzu armonlab, Allohdan to'xtamay tilab erishgan bu bolasidan ayrilish İbrahim alayhissalomga shunchalik egri kelgan bo'lsa-mu, İbrahim alayhissalom Alloh buyurganligi uchun Allohning buyrug'ini shartsiz ijro qilmoqchi bo'ladi va ayoli Hajar va bolasini tayyor qiladi. Alloh taolo İbrahim alayhissalomga bolasi va ayolini olib qo'yishga buyurgan Makka bo'lsa, inson yashamaydigan, ziroat unmaydigan, suvi bo'lmagan bir cho'llik edi. Ya'ni aqlimizdan qarasak, u yerda bir odamning yashi mumkin emas edi. Lekin bu buyruq Allohdan kelgan bo'lg'achqa, ishlar bizning aqlimizning ustida. İbrahim alayhissalom buni tunib yetgachga Alloh taoladan: "Ey Alloh, bolalarimni uyaga olib qo'ysam, bolalarim qanday yashaydi, nima yeb yashaydi" demasdan, Alloh hammani biladi deb shartsiz itoat bilan bolasi va ayolini tayyor qiladi. Mana bu İbrahim alayhissalomdan o'rganilgan ulgularning birisi. Allohning buyrug'iga shartsiz itoat qilish. Biz mushu kamtuk aqlimiz bilan Allohning buyruqlari oldida aqlimizni yo'rg'iltib, Alloh undaq degan bilan hozir mundaq deganligimiz, naqadar haddidan oshganligimiz, naqadar Allohni tunmaganligimizni ko'rsatadi. Shundaqla bu bizning haqiqiy musulmon bo'lmaganligimizni bildiradi. Chunki musulmon deganlik taslim bo'lg'uchi deganlik. Ya'ni Alloh nim degan bo'lsa, uningga shartsiz itoat qilg'uchi deganlik. Ammo biz bugungi kunimizda manfaatimizga zid kelmasa, qarmoqqa ko'rinishda bizning qilayotgan ishimizning oldini to'smasa, uningdan keyin Allohga itoat qilamiz. Ammo qarmoqqa bizning tijoratimizni to'sib qo'ygandek ko'rinib qolsa, manfaatimizni cheklab qo'ysa, uningdan atlab o'tib ketsak, biz haqiqiy musulmon bo'lolmaymiz. Chunki musulmon deganlik, ey Alloh, sen nim desang, labbayk, men tayya deb shartsiz ijro qilishdir. Ya'ni İbrahim alayhissalom bo'lishdir. Shunga Alloh taolo Qur'on Karimda: "Va ma kana li mu'minin va la mu'minatin iza qadallohu va rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." O'zini mu'min, Allohga ishonaman degan er va ayolga nisbatan Alloh va Allohning elchisi bir ishga buyurgan bo'lsa, uningda ixtiyorliqi bo'lmaydi. Uni shartsiz ijro qilish kerak. Unda bo'lmaydi ekan, u mu'min bo'lolmaydi deydi. Demak, Allohning va Allohning payg'ambarlarining ko'rsatmalarini aqlimdan o'tmadi deb qabul qilmaslik bu bizning iymonimizga, İslamımızga zid keladi. Bir bola dadasining yiroqni ko'zlab aytgan so'zlarini aqldan o'tkazolmagan yada, bir aqli kamtuk insonning cheksiz ilmga ega bo'lgan Allohning so'zlarini aqldan o'tkazolmasligi nihoyat tabiiy bir ahvol. Shunga biz Alloh va Allohning payg'ambarining ko'rsatmasi va yoki cheklamalar oldida qarmoqqa bizning aqlimizning o'tmasimi, Alloh biladi deb Allohga itoat qilish mana bu İbrahim alayhissalomga o'xshash qanital lillah, Allohga shartsiz itoat qiluvchi degan sifatga bizni erishtiradi. Shundaqla bu bizning İbrahim alayhissalomning o'rganilgan ülgülük tarafları. İbrahim alayhissalom ana shundaq shartsiz itoat bilan bolasi Ismoil va ayoli Hajarni elib Makkaga elib keladi. Makka qaqas cho'l bo'lib, suv yo'q edi. İbrahim alayhissalom o'g'li Ismoil va ayoli Hajarni elib olgan azroq bir tulum suv va bir qancha xorm bilan qoldirib qo'yib qaytadi. Bu vaqtda ayoli har bir insonning aqliga keladigan nihoyat normal bir savolni so'raydi. Ey İbrahim, bu qaqas cho'llikda qanday yashaymiz? Bizni bu yerda qoldirib ketamsiz? İbrahim alayhissalom bu savolga javob bermaydi. Çünkü o yerda qanday yashaydiganligini İbrahim alayhissalomni bilmaydi. İbrahim alayhissalom o buyruqning Allohdan kelganligi uchun uning shartsiz itoat qilgan edi. Lekin Allohning zayo qilmaydiganligiga to'liq ishonchi bor edi. Hajar alayhissalom bu savolni takrar so'raydi. Bu cho'lda qanday yashaymiz? İbrahim alayhissalom yana sukut qiladi. Oxiri Hajar alayhissalom bir narsani tushungandek bo'lib, "Allohu amaraka bi hada?" Buni sizga Alloh buyurdimi? deb so'raydi. İbrahim alayhissalom ha deb javob beradi. Hajar alayhissalom xuddi suv va yemeklik tepib olganga o'xshash, hatto uningdan bakroq qalbi aromiga tushadi. Nihoyat xotirjam bo'ladi va İbrahim alayhissalomga "Idan la yudayyunalloh." Undaqda Alloh bizni zayo qilmaydi deb Allohga to'liq o'zini topshiradi. Mana bu iymonning eng yuqori pallasi. Aqlimizning o'tmasimi, qarmoqqa halokatdek tuyulsimi, Alloh buyurgan bo'lsa, uning keyinda chuqum yaxshilik bor. Alloh asla va asla o'ziga ishongan, o'ziga tavakkul qilgan kishilarni zayo qilmaydi. İbrahim alayhissalom ulardan ayrilib, tog'ning keyniga o'tib, Allohga duo qiladi. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zi zar'in 'inda baytikal muharram. Ey Alloh, men sening buyrug'ing bilan ayolim va balamni hech qanday ziroat suv bo'lmagan sening uyingning qishida qoldirib qo'ydim. Ya'ni u vaqtda Ka'baytullohning huli bor edi. İbrahim alayhissalom ayoli va bolasini uning qishida qoldirib qo'ygan edi. İbrahim alayhissalom yana duo qilib, ey Alloh, u o'rinni butun kishilarning qalbi u yerga talpinadigan, u yerga bag'us keladigan bir joyga aylantirib bergin deb duo qildi. Ondan keyin yo'lni davom qiladi.
Hacer anamiz İbrahim alayhissalom qoldirib ketgan xurmo va suv bilan bir qancha kunni o'tkazadi. Suv va xurmoni tugaydi. Qursqi echishga boshlaydi. Alloh taolo ularga osmondan bir narsa tushirib bermaydi. Bu vaqt İsmoilning qursqi echib yig'lashga boshlaydi. Hacer anamiz Alloh bizni buyurgan ekan, Alloh bizga osmondan bir narsa tushirib berish kerak deb bu xil shaklda muomala qilmaydi. O'zining qo'ldan keladigan sabablarni qilishga tirishadi. Hacer anamiz atrof qarab suv izlashga boshlaydi. Hele u tog'ning ustiga chiqadi, hele bu tog'ning ustiga chiqadi. Ammo atrofda hech qanday bir karvon va yoki quduq ko'rinmaydi. Ammo Hacer anamiz to'xtamay suv izlashga boshlaydi. Ya'ni Hacer anamiz ana shu pishg'irim issiqda yalang oyoq Safa tog'i bilan Marva tog'ining o'rtasida 7 qitim suv izlab yuguraydi. Bu vaqt İsmoil bo'lsa ochliqdan nihoyat qattiq yig'layotdi. Hacer anamiz bu vaqt İsmoilni past qilish uchun uning qishig'iga keladi. Uni emitadi, lekin sut chiqmaydi. Ana shu qiyinchilikning eng yuqori pallasiga chiqqan vaqtida o'zi qo'ldan keladigan sabablarning hammasini qilib bo'lgandan keyin İsmoil alayhissalomning putini qo'ygan yerdan bir buloq etilib chiqadi. Hacer anamiz bu suvni ko'rib nihoyat xushal bo'ladi. Suvdan qong'ichi ichidi va suv eqib ketmasin deb atrofini qashlaydi. Mana bu suv bugun qadar davomlashib kelayotgan Zamzam suvi. Bu Zamzam suvi qiyomat qadar to'xtamaydi. Shundaqla İbrahim alayhissalomning vaqtidan tortib ta qiyomatga qadar Hacer anamizning Safa tog'i bilan Marvaning o'rtasida suv izlab yugurgan o 7 qatim yugurish haj qilguvchi va umr qilguvchi uchun shu ibodatning bir ruknisi, ya'ni bir turki sifatida qoldirilgan. Nima uchun Hacer anamizning suv izlab o yugurishi haj va umr ibodatining bir turkiga kirgizildi? Hacer anamizdagi Allohga bo'lgan taslimiyatni aks ettirish uchun. Hacer anamizdagi sababga bo'lgan intilishni bizga o'rgatish uchun. Hacer anamiz İbrahim alayhissalomning tili orqali ularni u yerga akilishga Allohning buyurganligini bilgan. Shundoq bo'lgan ekan Alloh bizga osmondan bir narsa tushirib berish kerak deb o'ltamasdan yana suv izlash uchun harakat qildi. Demak biz Allohning yordamiga erishish uchun chuqum qo'limizdan keladigan sabablarning hammasini qilishimiz kerak. Garchi o sabab o'zi kichik, natijani keltirolmaydigan bo'lgan taqdirda qo'limizdan kelsila uni qilishning nihoyat muhim ekanligini ko'rib olamiz. Mana shundoq Hacer anamizning sabri, taslimiyati va tavakkuli sababli bu yerda Zamzam qudug'i shakllanadi. Bu yerda suv manbasi shakllangan bo'lg'achqa, bu yerdan o'tgan karvonlar bu yerga to'xtab tushib mangadigan holat shakllanadi. Va Yamandagi suv ofatidan qochib kelgan kishilar bu yerda suv manbasi bo'lg'achqa, mushuning atrofiga Hacer anamizning ruxsati bilan makonlashishga boshlaydi. İbrahim alayhissalom pat-pat bolasi va ayolni yo'qlab kelib ketib turadi. Oradan bir qancha yil o'tadi. İsmoil alayhissalom yillarning o'tishi bilan cho'ng'ilib, İbrahim alayhissalomga ishga yorug'udak, yordamlashgudak bo'ladi. Bola dadasiga yordamlashgudak bo'lgan vaqti bo'lsa, dadining boladan bir huzur oldigan bir vaqti. Mana mushu vaqtda İbrahim alayhissalomga yana bir imtihon keladi. İbrahim alayhissalom o'g'li İsmoil va Hacer anamizni yo'qlab keladi va ularning qishida uxlayotgan kechida İbrahim alayhissalom o'g'li İsmoilni bo'g'izlab tush ko'radi. Bilginimizdek payg'ambarlarning shu vahiy İbrahim alayhissalom uyg'ongandan keyin u tushning vahiy ekanligini biladi-da, shayton nihoyat cho'ng ig'ir vasvaslarni qilgan bo'lsa-mu, bu Allohning buyrug'i. Men bu bolaga nihoyat arzu armonlab yashinib qolgan vaqtda erishgan edim. Men uningga shundoq muhabbatimni bergan edim. Lekin Alloh taolo uni mendan ayrilishga buyurdi. Ondan keyin endi ishga yorug'udak, men bilan bir ishlarni qilgudak bo'ladi. Alloh taolo bu bolamni bo'g'izlashga buyurdi. Bu bo'g'izlash Alloh yo'lidagi bo'g'izlash. Men bolamni naqadar yaxshi ko'rsammi, Allohning buyrug'i bo'lgan ekan, bolamni Alloh yo'lida qurbon qilma deb, bolasga bo'lgan muhabbatning ustiga Allohning buyrug'ini qo'yib, o buyruqni ijro qilmoqchi bo'ladi. İbrahim alayhissalom o'g'liga: "Ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur mada tara." Ey o'g'lim, men tushimda seni bo'g'izlab shukrabdiman. Sen qanday qaraysan? Qanday fikring bor dedi. Ya'ni İbrahim alayhissalom bu degan Allohning buyrug'i deb o'g'lining put-qo'llarini bog'lab achiq bilan bo'g'izlamasdan, o'g'liga nihoyat shafqat bilan Alloh meni mushunga buyurdi, sen qanday qaraysan deb o'g'liga maslahat shaklida Allohning buyrug'ini yetkazdi. Biz İbrahim alayhissalomning o'g'li qilgan bu xitob uslubidan shuni ko'ralamizki, biz bolalarimizga islomni o'rgatmoqchi bo'lsak va yoki Allohning buyruqlari bo'lgan namoz va yoki tahoratni o'rgatmoqchi bo'lsak, ularga besim ishiltib, ularni qo'rqitib emas, dialog shaklda ular bilan suhbatlashib, Allohni so'ydirib, ularga o'rgatishning naqadar muhim ekanligini ko'ralaymiz. İsmoil alayhissalom dadasining so'zini anglagandan keyin: "Ya abati if'al ma tu'mar." Ey dada, sen nimaga buyurgan bo'lsang, uni qil deydi. İsmoil alayhissalomning Allohga bo'lgan bu taslimiyati İbrahim alayhissalomni nihoyat suyundiradi. Satajiduni inshaallohu minas sabirin. Alloh xolisa meni sabr qilg'uchi topsa, ya'ni men buni sabr qila olayman, Allohning buyrug'i bo'lsa, buni ikkilanma ey dada deydi.
İsmail alayhissalomning bu xitobidan Alloh yo'lida havoyi havasidan, o'yin tomosasidan, ko'ngil xushligidan, harom so'ygusidan kechanmagan yoshlar xijil bo'lishi kerak. İsmail alayhissalom Alloh yo'lida o'zining jindan ketishga rozi bo'ldi. Ammo biz bo'lsa, ana shu İsmail alayhissalom bilan jannatda birga bo'lishni orzu qilamiz. İsmail alayhissalom yetmoqchi bo'lgan Allohning roziligiga erishishni xohlaymiz. İsmail alayhissalom kirmoqchi bo'lgan jannatga kirishni nishon qilamiz. Ammo İsmail alayhissalomdek jondan ketish emas, azroq o'yin tomoshadan kechanmaymiz. Bizga zulm qilgan zolimlarni xuddi Namrudga o'xshash halok qilib berishni Allohdan so'raymiz-yu. Ammo biz İbrahim alayhissalomdek bolalarimizni Alloh yo'lida atash emas, bolamizni Alloh yo'lida bo'g'izlash emas, kichkina mol dunyolarimizni Alloh yo'lida atayolmaymiz. Vaqtimizni Alloh yo'lida atayolmaymiz. Bolalarimizni Alloh yo'lida atash emas, bolalarimizni o'qitmoqchi bo'lsak, bolalarimizni tarbiyalamoqchi bo'lsak, uning iymonini, Allohning roziligini, islomini birinchi o'ringa qo'yib tanlayolmaymiz. Yana shunday turib İbrahim alayhissalom kirmoqchi bo'lgan jannatga kirishni o'ylaymiz. İbrahim alayhissalom erishgan Allohning yordamini Allohdan xijil bo'lmay so'raymiz. Biz zolimlarga qarshi Allohning yordam berishini xohlasak, İbrahim alayhissalomdek har narsaga qurbon berishga hozir bo'lishimiz kerak. Allohning buyrug'ini İbrahim alayhissalomdek shartsiz ijro qila oladigan bo'lishimiz kerak. Biz Alloh yo'lida so'ygan narsalarimizni pido qilishga hozir bo'lmay turib, Alloh yo'lida bir narsalarni sarf qilmay turib, shundaqla sarf qilsakmi yoki Alloh yo'lida bir narsalardan voz kechsakmi, bizning manfaatimizga zid kelmaganda va yoki ol bilan dunyolikni o'ylashib etib, dunyolikni birinchi o'ringa qo'yib etib, vaqtimizdan bermoqchi bo'lsakmi, vaqtimizning hammasini dunyolikqa berib etib bo'lib, Alloh yo'lida beradigan yoki voz kechadigan hamma narsalarimizni ikkinchi o'ringa qo'ysak, biz haqiqiy musulmon bo'la olmaymiz. Biz İbrahim alayhissalomning yo'lida mangan bo'la olmaymiz. Biz İbrahim alayhissalomning yo'lida manganmasak, İbrahim alayhissalom kirgan jannatga kira olmaymiz. İbrahim alayhissalomning dushmani qarta Alloh yordam berganga o'xshash Allohning yordamiga erisha olmaymiz. İbrahim alayhissalom mana shu 80 yoshida orzu armonlab Allohdan tilab erishgan farzandidan o'z qo'li bilan ayirish oldida turgan vaqtidimi? Alloh buyurdimi? Men shu eng orzu armonlab erishgan narsamni Alloh yo'lida qurbon qilaman deydigan shu fidokorlik bilan Halilulloh Allohning do'sti degan sharafga erishadi. Chunki haqiqiy do'st uchun hamma narsani fido qila oladi. Bir odam men Allohni yaxshi ko'raman, Allohning roziligini xohlashaman deydi ekan, agar u gapida rasul bo'lsa, uning uchun badal to'layalaydi, voz kechalaydi. İbrahim alayhissalom Allohning buyrug'ini ijro qilish uchun İsmail alayhissalomni og'amcha va pichoqni elib, Alloh taolo buyruq qilgan tog'ning ustiga elib mangdi. Ular tog'ning ustiga chiqdi. İsmail alayhissalom bo'lsa, bo'g'izlanish oldida put-qo'llarini sunib yotdi. Va İsmail alayhissalom dadasiga: "Ey dada, sen meni bo'g'izlagan vaqtida put-qo'llarimni tepib, qarshilik ko'rsatib, Allohga isyon qilib salmay, mening put-qo'llarimni ching bog'lab dedi." İbrahim alayhissalom qalbi nayt azoblanayotgan bo'lsa-mu, Allohning so'ygisi, Allohning buyrug'ini ijro qilish uchun bolasining put-qo'lini bog'laydi. Pichoqni ittikiltidi va bu ittiklangan pichoqni suyumlik jigar parisi bo'lgan o'g'lining geliga surkiydi. Pichoq kesmaydi. İbrahim alayhissalom yana kuchab surkaydi. Pichoq yana kesmaydi. Pichoqni ittikiltidi, ondan keyin yana suraydi. Yana pichoq kesmaydi. Mana shu vaqtda İbrahim alayhissalomga Alloh tarafidan bir nido keladi. Ya İbrahim, qad saddaqtar ru'ya. Ey İbrahim, sen shunda buyurilgan ishni amaliyotda qilding. Sen imtihondan o'tding. In hada lahuval bala'ul mubin. Bu ochiq bir imtihon. Bu seni mening buyrug'imga ana shu eng suyumlik narsa zid kap qasimi, uningdanmi voz kechalamdi deb seni imtihon qildik. Sen imtihondan o'tding deb İbrahim alayhissalomga o'g'lining o'rniga jannatdan bir qo'chqor tushirib berdi. İbrahim alayhissalom qo'chqorni qurbonlik qiladi. Demek bizning so'ygan narsalarimiz, manfaatimiz Alloh buyurgan ishlarga zid kelib qolgan vaqtida mana shu İbrahim alayhissalomning qurbonligini eslayli. Siz Alloh yo'lida voz kechmay qolgan shu manfaatlar İbrahim alayhissalomning 80 yoshida orzu armonlab yetgan o'g'lidimi qimmatlikmi? Acaba İbrahim alayhissalom Allohning roziligi uchun ana shu suyumlik o'g'lim qurbon qilishga tayyor bo'ldi. Siz o'zingiz İbrahim alayhissalomning millatidan, uning yo'lidan deb turib, kichikgina shu dunyoviy manfaatlardan kechanmasangiz, havoy havasingizni yig'anmasangiz, harom yo'llardan o'zingizni tortamasangiz, qandaqmi İbrahim alayhissalomga o'xshash zolimlarga qarshi Allohning yordamini kuta olasiz? Qandaqmi İbrahim alayhissalom kirmoqchi bo'lgan jannatga kirishni orzu qilasiz? Esingizda bo'lsin, sizning manfaatingizga zid kelib qolgan Allohning buyrug'i va yoki Allohning cheklamasi sizga nisbatan u bir imtihon. Xuddi İbrahim alayhissalomga o'xshash bir imtihon. Agar siz Alloh cheklagan bo'lsa, men bu foydadan voz kechdim, mayli men undaq tijoratni qilmadim, Alloh harom qilgan bo'lsa, men undaq xizmatni qilmadim deb voz kechalsangiz imtihonni o'tgan bo'lasiz. Ammo siz u manfaatingizga zid qolgan ishlarni fatvo izlab to'g'riga chiqarsangiz va yoki parvo qilmay uni qilsangiz, siz imtihonni o'tolmadingiz. Chunki Alloh taolaning sizni qiynash maqsadi yo'q. Faqat sizning men Allohga itoat qilaman, men Allohga ishonaman degan bu gapingizda rostchilmi emasmi,
buni ayirish maqsadi bor. Agar rostchil bo'lsangiz, Alloh hammadan yaxshi biladi. Alim degan bu sifatga iymoningiz bo'lsa, Alloh cheklagan ish har qanday bir manfaatga duch kelib qolsa, uningdan cho'qim voz kechasiz. Alloh uchun voz kechilgan narsaning cho'qim uningdan yaxshiroq badali bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom hadisda, sen qanday bir ishni Alloh deb tashlasang, Alloh u ishning o'rniga uningdan yaxshiroqini beradi deydi. Shunga bizning o'qigan namozimizning, bergan zakotimizning, sadiqalimizning rostligini ana shunday inchki imtihon maydonlari sinaydi. İbrahim alayhissalom mana shunda Allohning imtihondan o'tgandan keyin Alloh taolo İbrahim alayhissalomni butun muvahhidlarga, ya'ni tavhid yo'lida mang'uvchilarga imom qildi. Shundaqla İbrahim alayhissalomning tili orqali va uning ish harakati orqali haj ibodatini ta qiyomat qadar yo'l qo'ydi. Ya'ni haj ibodatining asosi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom davrida emas, İbrahim alayhissalom davridan boshlangan. Alloh taolo İbrahim alayhissalomdagi u taslimiyat, u shartsiz itoat tufayli uning izini mangu o'chirmaslik uchun Ka'bani bino qilishdan iborat Allohning uyini serishni İbrahim alayhissalomga berdi. Ya'ni Alloh taolo İbrahim alayhissalom va İsmoil alayhissalomga Ka'bani bino qilishga buyurdi. U vaqtda Ka'baning ul asosi bor edi. İbrahim alayhissalom o'g'li İsmoil alayhissalom bilan birlikda Ka'bani bino qilib qurib chiqdi. Ondan keyin Allohning buyrug'i bilan İbrahim alayhissalom kishilarga hajni e'lon qildi. Ya'ni yilda bir qatim haj qilishni İbrahim alayhissalom e'lon qildi. Shu vaqtdan tortib haj yo'l qo'yildi. Shundaqla hajning nurg'unlagan ibodatlari İbrahim alayhissalomning ko'rsatmalari bo'yicha hali ham qadar davomlashib kelyapti. Bu qiyomatgacha o'chmas izlar nima uchun İbrahim alayhissalomga berildi? İbrahim alayhissalom iymonda mustahkam turish bilan birga shu davrdagi shirkdan, kishilar keyindan qo'g'ilib ketayotgan, Allohga bo'lgan osilikdan ado judo bo'la olganligi, eng xatarlik paytlardami Allohga shirk qo'shmay, Allohga to'liq o'zini ata olganligi, shundaqla o'zi orzu armonlab yetgan eng suyumli jigar parisidanmi Alloh yo'lida voz kechishdan iborat bu fidokorlikqa tufayli İbrahim alayhissalomning izini qiyomat qadar davomlashtirdi. Biz tavob qiladigan Ka'ba, biz ichadigan Zamzam, biz yuguradigan Safa Marvaning o'ttirisidagi u sa'ylarning hammasi ana shu İbrahim alayhissalomning sunnatlari. Demak, İbrahim alayhissalom Alloh yo'lida ana shundaq narsalardan voz kechirdi. Alloh taolo uningdan yaxshi bo'lgan qiyomatgachilik İbrahim alayhissalomning izini o'chirdi. Shu esimizda bo'lsinki, bizning Alloh yo'lida voz kechgan narsalarimizning cho'qim badali bo'ladi. Bizning ko'rsatgan fidokorligimizga qarab, uning badali shuncha uzun bo'ladi. Shunda qilib İbrahim alayhissalom Allohning qatma-qat imtihonlaridan o'tib 175 yoshiga kirgan vaqtida Falastinga qaytdi va Falastinning Xalil degan shaharda sakratga tushdi. İbrahim alayhissalom sakrat oldida bolalarning hammasini yig'ib, ularga "Fala tamutunna illa va antum muslimun." Sizlar musulmon holdala o'langlar deb ana shu jon halqumiga kelgan vaqtida qildigan eng qimmatli nasihati iymonni birinchi o'ringa qo'yish, islomni birinchi o'ringa qo'yish bo'ldi. Ya'ni sizlar musulmon holda o'langlar degan bu tavsiyasi bo'ldi. Bundan biz bolalarimizga tarbiya elib berishda ularga dunyoni birinchi o'ringa qo'yish emas. Ey bolam, men o'lib ketsam undaq yasha, paloni yani sat emas. Eng avval diningni saqla, iymoningni saqla, iymon bilan ket deb bu nasihatni eng avval ularga singdirishning ne qadar muhim ekanligini ko'rib olamiz. Afsus biz o'zimiz qarab boqadigan bo'lsak, biz o'limni esimizga olgan vaqtimizda bolalarimiz ko'z oldimizga keladi. Bolalarimizning oxiratlik emas, dunyoligi ko'z oldimizga keladi. Men o'lgandan keyin bolalarim qanday yasha, jannat qanday baqa degan bu g'amni qilamiz. Ko'p sonliqimiz men o'lgandan keyin bolalarim o'sha hidoyat ustiga yashayalarmi, iymon bilan bu dunyodan ketalarmi degan bu xiyolni qilmaymiz. Amaliyotda biz bolalarimizning oxiratligidan, dunyoligidan ensirgan bo'lsak, bolalarimiz ham dunyoligini qo'lga keltirgan bo'ladi, ham oxiratligini qo'lga keltirgan bo'ladi. Lekin biz shu darajada dunyoparastlashdikki, bizning eng avval o'ylaydiganimiz dunyo bo'ldi. Mana bizning İbrahim alayhissalomning qissasidan oldigan eng muhim nuqtamiz bo'lsa, tavhid, Allohga o'zimizni etish, Allohga ishonish, qalbimizdagi bu dunyo butini chekib tashlash, dunyoni ikkinchi o'ringa, oxirat hayotini birinchi o'ringa qo'yishdan iborat bu tavhidni shakllantirish. Biz mushundaq yashagan vaqtimizda ham oxiratimizni qo'lga keltira olamiz, ham dunyoligimizni qo'lga keltira olamiz.